Biz chaqmoqmiz, so'z mag'zini chaqamiz. Kulgu bilan jilmayib, ko'zingizga botamiz. Istasangiz marhamat, bizni bir tinglab ko'ring. Kimga yoqmay va yana kimlargadir yoqamiz. Yoqasiz. Yoqamiz. Yolg'onlarning boshiga urilgan bir to'qmoqmiz. Birovlarning ustidan kulishdan ko'p yiroqmiz. Ko'nglingizni ko'tarsin. Assalomu alaykum dadasi. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Yomon keldim. Qorningiz ochmi, to'qmi? Xotin! Va xotin, bu nima ahvol? Xotin! Labbay dadasi. Yerga ushlab berish kerak. Kim yer og'darmasa sharaf solar ekan. Ha, yomg'ir yog'yapti-ku. Nima? Yomg'ir lapatgan otga. Sizdan bir maslahat olmoqchiman. Qanaqa maslahat? Bugun sevgan qizim bilan uchrashuvim bor. Uchrashuvga? Shunday. Zo'rku? Bir maslahatingiz kerak. Qanaqa maslahat? Qizni hayron qoldirishim kerak. Hayron qoldirishing kerak? Shunday. Uchrashuvga borma. Voy, shudisiz dadasi. Bir ajoyib tush ko'ribman. Ha. Tushimda tilla zanjirlar, sirg'alar, uzuklar sovg'a qilgan ekansiz a. Ha, tushga nimalar kirmaydi? Shu nima bo'lar ekan shu tush tabiri? Nima deysiz? Ta'birimi? Kechga aytaman. Nega aynan kechga? Hozir ayting. Yo, sovg'a qilmoqchimisiz? Kechga shu tushni ta'birini aniqlaydigan, aytadigan bitta kitob sovg'a qilaman senga. Assalomu alaykum. Kelinglar, qanday o'zi? Yaxshimi? Zo'rmi? Qan. Qandaysiz? Solingiz yaxshimi? Charchamaysiz? Nima tashvishlar? Mana bu mashinani dadamizga oldik. Ha, yaxshi. Biz restoranlarga birlashib, butun xalqni yig'ib topshirmoqchimiz. Dadamga degan Yozuvlar, ha, lentalar bilan. san'atkorlar, Qarnay-surnaylar, dabdaba. shunaqa. Dadalaring necha yoshda? Xudo xolasa bugun 85 ga kiradilar. 85. Unda mana dadamga degan yozuvni o'rniga o'zimga deb yozsalar yaxshi chiqar edi-da. Xotinni bir sinaychi. Hozir. Budok. Alo. Assalomu alaykum dadasi. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Faqat shu men ichib olganman-da xotin, masman. Mayli dadasi. Men ichib olganman. Mayli. Yonimda qizlar bor, xotin, qizlar. Mayli dadasi, mayli. Bugun men uyga bormayman. Mayli. Tushunmadim, o'zimni xotinga tushdimmi, boshqa gap?
yo'l bo'lsin. Uchrashuvga Ha, senga qaysi ahmoq qiz tegar ekan? uylanishim kerak axir. Qizlar o'rnida bo'lganimda seni birinchi uchrashuvni o'zidayoq zaharlab o'ldirgan bo'lardim. Agar sizdaqa qiz bo'lganda o'sha zaharni o'zim ichib yuborardim. Hoy dadasi, Labbay. internetga uylanaman deb e'lon beribsizmi? Sodda xotini. Bu shunchaki PR qil. Ko'nglingni olma. Ko'nglimga olib bo'ldim. Hech kim tegaman deb javob qaytarmabdi. Hech kim haqiqatan yozmayapti-ku mana. Yozmaydi hamda. Hech kimga kerak emas er bilan yashayotganimga afsuslanaman. Jonimga tegib ketding. Vaqti kelib sen ham qaynona bo'lasan-ku. O'g'lingga ham xuddi o'zingga o'xshagan zahar kelin tushsin. Nima? Menga-ya? Menga-ya? Nahotki o'g'limizga rahmingiz kelmaydi? O'tdik bu yerdan, men qildim, yuzlari sepor. Xo'sh. Bitta bozor, mashina olib chiqish kerak. Sotish kerak. Nima uchun buni birga yuvish kerak? Hozir. Alo, Allo, Alibek, Alibek. erkagi qayerda? Ertalabdan kechgacha telefon o'ynagan, ey! Ey, menga qara. Ha dadasi. Kirdi-yu telefon o'ynaguncha. Nima men sizga ertalabdan kechgacha kirib mashinamanmi? Pulni bu yoqqa ber. Pulni bu yoqqa ber. Men senga pul chiqaradigan apparatmanmi? Kirdi-yu. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Xursandman, qani? O'g'illi bo'ldim, o'g'illi suyunchi. Tabrik. Quloqni cho'zish kerak quloqni. Tabrik. Shavvoz yasha. Rahmat. Umri bilan bergan. O'lchali bo'lding. Shunday. Senga bir savol. Mana o'g'ling erta 18-20 ga kirsa, shuni 40 million yevroga so'rasa, beradi. Yo'q, nima deganingiz bu? Senchi? Astag'firulloh. Farzand deb sotadimi odam? Xurshid To'rayev sotaman dedi-ku. O'g'ling shuncha pulga arzisa, biroz so'rab kelsa sotasan-da. Ayniqsa mana futbolda. Dadasi? Hoy dadasi. Ha, tinchlikmi? Jonimga tegib ketaman shofyoringiz. Nima qildi? O'ndan qo'shiga dirbakka qoldi. Nima buni? Tushuntirchi, tinchlikmi? 3-chi marta o'limdan qoldi. Qo'y xotin shunga yana bir marta imkoniyat beraylik.
xo'sh, nima yeymiz? Ha, g'ijimlangan shashlik deymiz. Unda ketdik, bir sinab ko'raylik ha. Chaqmoqmiz, so'z mag'zini chaqamiz. Kulgu bilan jilmayib, ko'zingizga botamiz. Istasangiz marhamat, bizni bir tinglab ko'ring. Kimga yoqmay va yana kimlargadir yoqamiz. Yoqasiz. Yoqamiz.